Mana qizlar birga o'zroqlagan Lingling Ro'dagi qizlar dehshat yoqtirib qildigan Shamo Yenjonning tavsiya darsiga olib keldim. Ammo lekin mavgirimni qilib olgan bo'lsanglar, qizlar yeshinglarni 18 yoshdan ko'zitib berdi-jimi qizlar. Shunchalik tafsiliy holatda Jojongsini olib keldim. Shunga mushu ko'rishdan burun tensan shulsan qilib meni qo'shilish unutib qolmanglar qizlar. Amsa kirimizni boshlab ketaylik. Eng avval qizlar mushu ko'zimizga maydonlarimizni taqib olgandan keyin anadagi mushu xondichining boshi pungusda yuzimizga bir ikki qatim chechayotgandan keyin anadagi o'zimizning qo'ldagi juye bulamdi va yoki teti shonching xashon deganek narsalarni yuzimizdan mushu odatda kafun bo'lgan, to'jon bo'lgan yerlarga berib olamiz, berib sindirib olsak bo'ldi. Anadagi o'zimizning yoqtirib ishlatib kelayotgan findiylarimizni yuzimizga tekshi holatda so'kib, qo'linglarda va yoki cho'tka so'ksanglar bo'ldi. So'kib olgandan keyin mushu bulutni urib sindirib olamiz. Anadagi mushu tilan yerda o'zimizning Lego fanlinglarga berib qilib olgandan keyin oz miqdorda mushni sindirib olamiz, bulutni urib. Anadagi mushu yazilning findiylarini ishlatib ketdi qizlar. Bu findiygan dehshat yaxshichimi? Oldigan qizlar bu qapqasanglar ayrimga qilsanglar bo'ldi. Yuzonlarni endi dehshat yeyeceğim mopiyalat egab berdi. Anadan keyin mushu qishinglar yo'q qizlar, qishimizda eng avval bir cho'tkada tozalab etgandan keyin anadagi mushu qosh qalamda quyruq tarafi bilan oldi tarafni sizib chiqarib olsak bo'ldi. Anadagi mushu chechinglar menga o'xshash ajriq seriq qizlar bu qapqasanglar va megolan berib olsanglar bo'ldi. Anadagi mushu o'rin qilish kelgan vaqtda qizlar mushu qishinglarning osti, mushu burnlarning ikki tarafi yanvodiga yerdan past tarafga qaritib sizib olgandan keyin uch tarafni mushunda holatda sizib chiqarib olamiz. Mushunda holatda sizib chiqarib olgandan keyin qizlar yana bir til pakiz cho'tkada bir qatim yurgan qilib olsanglar, bu sho'ronlardan shunchalik tabiiy holatda chiqadi va muncholar shensan bu qolmaydi. Anadan keyin mushunda biraqur tilanlarni qilib olgandan keyin mushu sho'ronlarning ichidagi mavi oq rangda ko'zimizning old tarafini cho'qim tilan qilamiz qizlar. Ko'zning oldini tilan qilib olgandan keyin mush burnimizning bibe ikki taraflarini, anadagi mush burnimizning usti, peshonlarimiz, burnimizning uch taraflarini tilan qilib olamiz. Anadan keyin ko'zgirmi lempaning ichidagi mushrangni elib, qopig'imizning hamma yeriga bir tamyanchi tadilarni qilib olgandan keyin anadagi mavrangni elib, qopig'imizga yana bir qatim jashin qilamiz. Jashin qilib olgandan keyin burnimizning uchiga yana ozroq berib olamiz. Shunchalik umoq chiqadi qizlar. Anadan keyin mushu lempaning ichidagi qiniq rangda o'zimizning sharjasini mushunda kichik cho'tkada asta sizib olamiz qizlar. Mana sharjasiga vaqtda shu aynak qarab turib, mushu cho'tkada past taraf qaritib sizib, anikin quyruq tarafdan old tarafga ozroq ulab sizib olsanglar, shunchalik tabiiy holatda chiqadi. Siz olgandan keyin kulib to'sanglar o'zinglarning o'tsalarimi chiqadi. Shu siz chiqqan o't sharjasiz rangda o'tsalarimizni siz olsak bo'ldi. Anadagi mav to'g'rani elib, sharjining quyruq tarafiga ozroq berib olamiz. Berib olgandan keyin mavi yeyimbaning ichidagi oq rangni elib, o'tsalarimizni tilan qilib olamiz qizlar. Tilan qilgandan keyin chiqib ko'zinglar bir xil shunchalik payiz chiqadi, bovman chiqadi ma o'tsaranglar. Andan keyin yanshanbidan ne yanshanlarimiz sizib chiqarib atgandan keyin quyrug'ida qizlar shunday holatda tatib bir sig'in chiqarib qo'ygandan keyin anadagi mushu sizgan sharjiringizning quyruqi ozroq ulg'a holatda ko'zimizning quyruqiga shomo yanshan, sen joshin holatda shomo yanshanni sizib chiqarib olamiz. Anadagi mush bo'lmagan yerlarni ancha-muncha o'ngshib olsanglar bo'ldi. Shunday holatda chiqsa bo'ldi. Anadagi bu chaplaydigan kirpigimiz mush xil kirpik shu. Kirpiklarimizni chaplab qo'ygandan keyin shajamoni sizishib o'takatdim-da miyada. Hamda shajamoni men bu o'g'inish bosqichda qizlar yaxsizamagan bo'lsam ko'nglimga olib ketmay ko'rasizlar-chimi? Andan keyin o'zimizning mushu yenjolarni ozroq chiqarib olgandan keyin sayxoni ikki anglimizga, burnimizning uch taraflariga, andan keyin mushu inkimizga berdigan yerlarning hammasiga berib olamiz. Berib olgandan keyin og'zimizga mushu ko'zimizga rangi tushadigan to'g'riq rangni berib qo'limizda yeyib qilib olsak, eng oxirida mushu qovg'ongni qizab burnimizning uchi, usti, anadagi mushu ko'zimizning old taraflarini tilan qilib olsak, bu yangi kirimlarimiz og'irlashib qoldi qizlar. Amsa har qanday kirim o'rganganlar bo'lib qolsa, mushu pirinchi yasanglar bo'ldi. Bu yangi kirimiz mishagich bo'ldi. Amsa qizlar, xayr xo'sh. Wait a minute, baby, tell me what's up lately.